Assalomu alaykum, qadrli azizlar, azbobunachilar, Xudo xolosa, Samarqand viloyati, Samarqand shahri Qaynar mahallasidamiz. Aziz vatandoshlar, bu yerni o'tgan safar video qilgandik, yana video qilyapmiz. Albatta sizlarga fasadni plitka haqida ma'lumotlarni berib o'tamiz. O'zbekiston, ya'ni Samarqand viloyati bo'ylab eng katta bazalardan biriga keldik. Eng ajoyib ishlab chiqaradigan joyi. Xudo xolosa sizlarga hozir chiroyli tarzda Azbek akamiz o'zlari ma'lumotini berib o'tadi. Qanaqangi rang, qanaqangi holat, narxlari, kvadrati, do'stlar, barcha-barchasi haqida ma'lumotini berib o'tadi. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Sizlarning sog'lig'ingiz yaxshimi? Xonim yetishlarmi aka? Salomat bo'lingizlar. Shukr. Rahmat. Aka, hozir ko'pchilik insonlar uyi paxsada turibdi, yangi devorlar qilgan, g'ishlar tergan. Endi 2-3 suramaga usta ishlatishga charchagan. Sarasi bitta usta bilan shu uyni yuzi chiroyli bo'lishini xohlaydi-da, kim bo'lsa ham. O'zingiz bo'lsangiz ham. Shunday akajon, endi bizning mahsulotimiz mana fasadni plitka. Endi hozir bizning O'zbekiston hududida trendga chiqyapti, ya'ni nima deydi? Xalq ko'p ko'ryapti, ko'p olyapti. Talabga yarasha javobim beryapti mahsulotimiz. Endi aka qarang, uyni yuziga bo'lsa 3-4 usta ishlatadi-da, adashmasam, qarang. Travitinga bir. Shunday akajon. Top tashlashga. Ana undan keyin zatirka. Undan keyin travitin. 3-4 usta ishlatadi. Lekin bizga eng qulay bo'lgan, chiroyli hamda ajoyib chiqadigan mana shu fasadli plitkalarimiz aka bitta usta bilan ishimiz yakunlanadi. Nima deding? Shunday akajon, mana qulayi ham shu. Mana akajon, mana bitta fasadni plitkamiz bo'layotgan bo'lsa, shunday olib boramiz. Ustanovka qiladi, ustalar bittada bitadi. U loy shuvoq yoki shkaturka, u bu narsani o'qimaydi. Devor tanlamaydi. Loy blokmi, pishig'ishmi, xomg'ishmi, unisi muammo emas. Blokg'ish bo'lsa ham, mana shu holatida, devor shu holatida bemalol ustanovka qilib ketaveradi. Qadrli obunachilar, endi usta ishlatib charchamaysiz. Xudo xolosa bitta usta bilan uyingiz go'zal holatga fasadi keladi. Endi akamiz hozir narxlari, ma'lumot haqida hamma do'stlar videoni kuzatib borsangiz, oxirigacha ustanovka qilgan uylarni ham ko'rsatamiz, ha aka? Nasib bo'lsa, xudo xolosa. Yaqin obyektlari, xudo xolosa. Xudo xolosa. Endi aka, bu yerda juda ham ko'p ekanda, hozir bu yerdagi primeni o'rtacha uy o'ntalariga ko'plik qilsa kerak menimcha. Shunday akajon, endi bizlar hozir zakazga qarab chiqaramiz. Masalan, adnotomli ranglarimizni masalan zakazsiz ham berayotgan klientlarimiz bor. O'shalarga masalan birdaniga yuk olish uchun imkoniyati bor. Oftim chiqaryapmiz. Demak, kelgan klient bugundan boshlayveramiz. Shunday ekan. Bizda zakaz zapas hamisha bo'ladi. Endi adnotomli ranglarimizni zapas hamisha bo'ladi. Ikki xil ranglarimiz bor. Ularni masalan klient bilan maslahat qilamiz. Klient xohlagan rangiga yoki nimasiga qarab kelishib chiqaraveramiz. Demak, abishni hozirgi adnotonli ranglarimizdan biri mana shu rangimiz. Shunday akajon, mana shu rangimiz hozir. Mana shu rangimiz zapas bor, qancha xohlasa. Bor akajon. Muammo bo'lmaydi bundan. Men o'ylayman, hozir qarangda, g'ishlarning ichida eng zo'ri Eron g'ishi deydi-da. Eron g'ishi deyapti aka, mana shu Eron g'ishidan qanaqa kamjay bor. Qarang aka. Akajon, mana qarang. Silliqligi, choplariga e'tibor beraylik. Sil mana bu yonboshlariga ham e'tibor beraylik. Bunaqangi holat, bunaqangi chiroy. Men o'ylayman, Eron g'ishlarida ham yo'q. Nima deysiz aka? Shunday akajon. Endi bizlar Eron g'ishiga konkurensiya bo'lib chiqyapmiz. Lekin Eron g'ishidan arzon, sifati bir xil, даже ziyod ham. Vidi chiroyli. Hech qanday muammosi yo'q buni. Ustanovka jarayoni ham tez bo'ladi. Do'stlar, mana zapas. Kimki xohlasa, ustakalarimiz ko'plar musofirda-da, sizlarni olishar, uyiga qotirib ketaveradi. Shunday akajon. Qatala qo'qqan inson bo'lsa bo'ldi, aka. Shunday akajon. Qotirib ketaveradi, xudo xohlasa. Ustachilikdan xabari bor odam o'zi fahm oladi, birdan tushunadi. Mana akalar, aka bu yerda mokir rangi ham bor ekan-da. Shunday. Mana bunaqangisidan zakaz beradigan bo'lsalaringiz, ozgina kutadimi aka? Yo'q, bundan hozir qisman tayyorimiz bor. Atak zakazga bo'ladigan bo'lsa, bunaqa ranglarimiz ham bor. Hozir shunday nima qiling? Demak, hozir mana bu quritishga qo'yildi, aka? Ha, bu quritishga qo'yildi, hozir quritishga qo'yildi. Namlar nam holatlar ekan mana. Mana bu qurigan holati, prosta chetga olildik. Ajratilgan holati bu. Demak, atak hammasi bir xil narsa. Muammosi yo'q. Hozir nami qochirilyapti. O'zi aslida hozir ko'rsatib o'tamiz ichkarilarni. Shunday aka. Quriydigan sexlarni. Shunday. Ishlab chiqarayotgan jarayonlarni hozirlarga taqdim etamiz. Aka, bir kunda nechta kvadrat ishlab chiqaramiz? Bir kunda hozir maloshnimiz o'zidan 100 kvadratdan ziyod chiqaramiz. Bir kunga 100 kvadrat. Ha, atak zakaz bo'yicha masalan ikki xil ranglar yoki boshqa bir ranglar variantlari bo'ladigan bo'lsa, ulardan ham chiqaramiz.
Xullas siximiz 200 kvadratdan ziyod ishlab chiqara oladi. Bir kunga siximiz 200 kvadratdan ziyod, demak, ishlab chiqariladi. Bitta uyni diagonal umumiy aylanadigan bo'lsa, 100 kvadrat bo'ladigan bo'lsa, akalar bittada tayyor bo'ladi. Hozir aka sixlar bilan tanishtirib o'tamiz. Qani sixlarda qanday holatda qiraydi va nima qo'shiladi? Shunday akajon. Sifat haqida ham aka ma'lumotni berib o'tasan. Mana sixlariga ham aka hozir bu yerda qarang, nechta pechkamiz bor, xudo xolasa. Bu yerda xudo xolasa 4 ta nima quritayotgan sushirka xonamiz bor akaja. Mana bunisi yopildi. Bu ichkaridagi yopiq, hozir buni sizga 2 xil ranglisi bilan mana shuni qo'yilgan holatini ko'rsatamiz. Mana do'stlar, hozir ichkariga kiramiz. Bismillah. Astagfirullahim. Akada sushirkamiz. Demak, hozir bu yerga yetarlicha, ha? So'raganlar uchun shunday. Mana bu qo'yilgan holat akaja. Mana tayyor. Prosta buni quritib biz u yoqqa chiqaramiz skladimizga. Hozir dalmat bu bugun quyilib, hozir yopilyapti. Bolalar. 2 gradusda endi aka bu pishadi. Bu hozir 70-80 gradusgacha qiziydi. Nechta soatda pishadi endi bu? Bu 10 soatdan 12 soatgacha turadi. Aha. O'zlaringiz endi spetsialist bo'lib ketdilaringiz, vaziyatga qarab, shunga qarab, ha? Shunday aka. Bu temperaturasi baland yuqorida turganligi evaziga bu tezroq quritib, tezroq qotirish jarayonini tezlashtiradi. Hozir mana shu xonamiz necha kvadratga moslashgan? Bu xonamiz hozir dalma 70 kvadratga moslashgan xonamiz. Endi 2 xil rang qo'ydik. Faqat bu yerda yopamiz. Bu xonamizda maloshni bor, bu xonalarimizda ham quyilgan nimalarimiz bor, g'ishlarimiz. Do'stlar, usta akalarimiz ishlayotgandi. Mana bu apparatdan, mana bu apparatlardan hozir to'xtatib turdik. Videoga ovoz chiqib, endi apparatlarimiz dirillaydi-ku, shunaqa. Shunday akajon. Endi hozir bunisiga kirib ko'ramiz, ha? Aha, marhamat, bunisiga kiraylik. Mana bu do'stlar. Maloshni quyilgan xonamiz. O'zi to'libdi bu. Bu uje pashta tayyor. Mana tayyor, narigini endi ustakalarimiz to'ldirish jarayoniga ketadi. Shunday. Navbatiga-da. Ha, shunday. Endi ustakalarimiz qo'yyapti. Bunda hammasi maloshni. Bu yerda hammasi maloshni. Mana do'stlar, hozir qiyilgan maloshni holatlari mana. Xudo xohlasa ertalabga mana tandirni nonni izganda, aka, ha? Shunday. Qisqa qilib qondadi. Sahar chiqaramiz nasib bo'lsa. Endi aka, qarang, bu ishimiz umuman vaqt tanlamasganda, qarang, fasadga. Shunday. Shun yozin 4 fasl bo'ladigan bo'lsa, mana shu 1 yil mobaynida to'xtamasdan ustakalarimiz ishlayversa bo'lar ekan. Shunday aka. Endi ustakalar agar yomg'irga, qorga chidayman desa, bu bizning mahsulotimiz javob ketaveradi. Chunki suxoy montaj, hech qanaqa rastvor nima emas. Hammasi samarezga, yoki reka, yoki profilga ustanovka bo'laveradi. Bizlarda masalan qotdi yoki boshqa narsa bo'ldi degan narsa bo'lmaydi. Chunki bu tayyor mahsulot, suxoy montaj. Demak, yarimiga bitta urilib qolib ketadigan gap yo'q. Yo'q, yo'q akajon. Unaqa muammolar bo'lmaydi bizlarda. Hozir akala mana seximizni ko'rsatib o'tamiz. Akalarimiz, ustakalarimiz. Ko'rmaysizlar, charchamayapsizmi? Ozgina yig'ilishyapti. Mana bu tomonga taxlashib, bu tomonga ketdimi deymiz, aka? Ha, bu tarafdan hozir bir joyga zakasimiz bor, kattaroq o'shani rangini bir xil tezroq quritish maqsadida nima qilyapmiz? Tayyorlayapmiz. Sababi endi obxo salqin bo'lganligi uchun tezroq qurishishi uchun bir qatorda uzun-uzun yoyamiz. Qadrli obunachilar, xudo xohlasa, mana ko'rib turganlaringiz, maloshni, mana aka bu, nega bu 2 xil rangda orqasi? Akajon, endi qarang. Bu 2 xil rashibkalik variantimiz bu. Demak, mana ko'rib turganlaringizdek, shoblariga boshqa svitdan foydalaning, ya'ni mokrinday, shunday akajon. Shunday. Talabga qarab. Endi bu mijozimizning xohishiga qarab, zakasiga qarab chiqaramiz. Xohlasa, bu yerni masalan shokolad rang chiqarishimiz mumkin, yoki sericha, yoki yana bir xil ranglar tanlashimiz mumkin. Bu narsa muammo bo'lmaydi bizlarda. Prosta klient bilan kelishgan holda bu narsani tayyorlaymiz. Endi aka, qarang, hozir bu zakasga tayyor bo'lgan. Shunday akajon, hali bu tayyor bo'lyapti, hali tayyor bo'lyapti. Chunki zakasimiz anchagina katta va o'shani chiqarish uchun tayyorgarlik qilyapmiz. 200 kvadratga zakas olgansiz, aka, endi mana shunda. Mana shu o'zidan hozir bitta hovliga 200 kvadratlik zakasimiz bor. Keyin Urgutda yana bitta 200 kvadratlik hovliga zakasimiz bor. 400 kvadratga o'zi shundan tayyorlayapsiz. Shunday akajon. Aka, endi qarang, Adnatoniy bilan buni narxi qanday? Farqi. Endi akajon, bundayda, bu g'ishtimizni quyish nimasi, ustalarimizni quyish nimasi narxi qimmat, bir barobar. Unisiniki arzonroq, yarim puli buni. Shuning uchun buni biz 80 ming sotyapmiz. Unisini 65 ming so'mdan oftin bir xil chiqaryapmiz. 65 ming so'mdan umuman farqi yo'q. Adnatoniy. Agarda aka hammasi mokri bo'ladigan bo'lsa, u ham shu 65 ming bo'ladimi? Shunday akajon. Rangida agarda 2 marta mana bunga ishlov berilyapti, narxi o'zgaryapti. Shunday. Agarda adnatoniy bo'lsa, qanaqa rang bo'lishidan qat'iy nazar, narxi bir xil.
Endi anatomni bo'lganda, endi narxi bir xil. Chunki biz buni masalan bir xil chiqaryapmizmi? Bir xil. A, tak rashibkalik bunaqa varianti bo'layotgan bo'lsa, buni klit bilan kelishgan holda, xohlagan rangini tanlab chiqaramiz. Bu 80 ming so'mdan oftin bir xil chiqaryapmiz. Albatta, qolibga joylashtirishda akalar ozgina qiyinchilik, mashaqqat, ya'ni ustakalarimizni staj kerak bo'ladi. Bunaqangi chiqarish men o'ylayman, ozgina qiyinroq. Sababi, demak, puliga yarashadi, aka. Shunday. Endi har qanday mehnatni o'ziga yarasha puli qoplash kerak. Shuning uchun ustalarimizni rozi qilishimiz kerak. Shunda ishlaymiz, aka. Bu dvoyna qiyilargan. Bu birinchi, ana undan keyin bunisi qiyilar. Shunday. Bu kraska emas, ha, aka? Yo'q, bu kraska emas. Bir singari bormi, aka? Nima? Bor, bor. Bitta ko'rsak yaxshi bo'lar edi. Bor, akajon. Evet, qilyapti. Unaqa narsa chiqmayapti. O'l, o'l bo'ladi-da buni sindirsa, akalarimiz mehnat qilishyapti. Mana. Mana akajon, mana tayyorimiz. Mana o'zi buni bitta sindirib ko'ramiz. Endi buni sindirasiz, aka? Ha, sindiramiz, farq yo'q. Mana akajon, bu tayyor holat, hozir buni bitta sindiramiz. Mana. Mana. Quyilgan holati, mana, yuzidan ajralib ketmaydi. Bir xillar o'ylaydi, yuzi ajralib ketadi dedi, lekin bu ajralmaydi. Mana do'stlar, obrazchi to'liq kraska. Ikkalasi ham, shuning uchun rangiga bizlar 20 yilgacha javob beramiz. Rangiga. Shunday akajon. Aha. Demak, mana akalar aytdiki, mana bu adilni qilgan. A, maloshni hamda do'stlar, mana shu qora endi. Qora sifatida ishlab chiqarilyapti. Mana bu adilni qilgan. Birinchi bunisi, keyin bunisi. Demak, faqat kraskaga bo'yab qo'yilganmi degan gaplar hammasi yolg'on. Mana ko'rib turganlaringizdek hammasi rasmiyga o'rnatilgan, ikki xil svitdan foydalanib, ikki marta ishlov berilgan ekan. Shunday akajon, buni endi mahsulotimizni sifatli chiqishi uchun rangi ichiga aralashgan. Chunki deganda rang ichida bo'lsa, ketmaydi. Kraska sepilsa, u kraskaning garantiyasi hech kim buni masalan 20 yil, 15 yil bermaydi. Shuning uchun biz ikkilanmay 15 yildan 20 yilgacha garantiya beramiz. Qoyil. Demak, adnotoniy nomimiz bir xil shunday holatda chiqadi. Shunday. Demak, 65 ming so'mdan bir xilidan olasizlar, akalar, o'zbekcha aytganda bir xilidan, rangi bir xilidan. Demak, ikki xil esa 85 ming. 80 80 ming. 80 ming so'mdan chiqyapti. Endi aka, bu narxlar kelishtiramiz-ku. Endi narxlar bizlar bizlarda endi narx bunday akajon, bizlar kelayotgan klientni xafa qilmaymiz. Hammaga bir xil narxda savdo qilganimiz uchun oftin yukimizni o'sha narxda chiqaryapmiz. Masalan, qandaydir dostavkami yoki bo'lmasa dostavkalar qanday bo'ladi, aka? Endi hozir necha kvadratdan necha kvadratgacha dostavka bor, aka? Biz shahar ichiga ham, tashqarisiga ham hozircha bizlar dostavkani yo'lga qo'yilganimiz yo'q. Chunki bizlarda texnika muammosi halicha oldinda turibdi, shuning uchun dostavka xizmatimiz yo'q. Kesin, sexni o'zida ko'rsin, olib ketaversin. Endi mashina topib, ortib yuborasiz, demak, ha, muammo yo'q. Endi unisiga muammo yo'q. Chunki aka, yana bitta savolimiz, usta topishga qiynalmaysizmi? Hozir bizlarda shahar ichiga, masalan, rayonlarga o'zimizning ustalarimiz bor. O'zingizning ustalar bormi? Bor, o'zimiz tanish ustalarimiz, o'shalar bilan kelishgan holda ishlaymiz. Faqat o kishini, masalan, savdosiga bizlar aralashmaymiz. Bizni nimamizni ular nima qilmaydi? Faqat mahsulotimizni bizlar chiqaramiz, u kishi ustanovka qilib beradi. Bizlarning mahsulotimiz sifatini, hammasini u ustalarimiz juda normal tushunadi. Shuning uchun bizlar bilan hamkorlikda ishlab kelyapmiz. Demak, akamiz aytayaptiki, ustalardan muammo yo'q. Agarda sizda uyingiz tayyor bo'lgan bo'lsa, mana material tayyor, adnotonisi. Agarda aka qaray, bunaqasidan tayyorlab bering deydigan bo'lsa, qancha vaqtda tayyorlab beramiz? 100 kvadrat. 100 kvadratni bo'ladigan bo'lsa, sexdan chiqishi 3 kunda chiqadi, akajon. 3 kunda 100 kvadrat. Ha, 100 kunda 3 kunda 100 kvadrat chiqadi. Endi bir 3 kun, 4 kun ob-havoni endi nimasiga qarab, keyin yuklasak bo'ladi. Uzog'i 1 hafta 100 kvadrat. Chunki deganda qiyilishi ham ozgina qiyinroq bo'lgan. Qiyinroq joyi ham bor. Atak o'zi bitta brigadamiz, o'sha masalan 2 xil rang bilan ishlaydi. Shuning uchun bu nima qilinadi-da? O'zi bizlarda masalan boshqa ranglar ham bor. Ular o'zlari spesial ustalarimiz bor. Ular bilan ishlaydi. Maloshni bilan maloshni ishlayotgan brigadalarimiz bor. Hammasi o'zining ishiga o'zlari uverin javob beradigan ustalarimiz. Shuning uchun nima qilamiz? Bizlar bemalol qo'rqmay, masalan, xohlagan eksperimental ranglarni ham ko'rib chiqaveramiz. Endi aka, qarang. Hozir mana devorimizga qotirilgani bor ekan. Shu qanday qotirilgan haqida ma'lumot beramiz, lekin aka, bundan oldin bizga aka sofillarga hamda burchaklarimizga atkazlarga qanaqangi tavsiya berasiz? Nima deydi, pastki shu sokillar haqida bitta ma'lumotni berasiz, xudo xohlasa. Endi sokilimizga masalan
İki xil turda qolibimiz bor, lekin rangi farq qilmaydi. Xohlagan rangga kelishib ishlayveramiz. Masalan, korkaga o'xshaydigani va silliqi bor, butun bir sifat. Bu ikkalasi qolib bir xil. Endi bu rang men prosto nimasini ko'rsatyapman? Qolibni. Qolibni, masalan, ranglarini o'zgargan holatini ko'rsatyapman. Hozir shunda bu narsa bizlarda bor. Demak, aka, bularning kvadrati qanchadan bo'ladi shunda? Bular endi hozir o'sha maloshning narxida boyagi bir xil svetlar narxida 65 ming so'mdan oftim chiqaryapmiz buni. Shu narxda. Shu narxda bir xil. Chunki quyilish jarayoni bir xil bular. Endi aka qarang, sokillar 65 ming so'mda. Shunday. Adnotonni chiqib ko'ramiz. Hozir bu diyolga qotirilgan bitta ko'rsataylik aka. Mayli, mayli. Qadrli obunachilar, bitta narsaga e'tibor beraylik. Hozir mana shu yerga endi barraklari chiqqan, mana yomg'ir tushyapti, o'z sifatini yo'qotgani yo'q. Mana ko'ryapsizlar aka. Ustidan karcher bilan o'ramiz, rangiga rang qo'shilib, mana akalar blisk beryapti mana. Blisk. Buni ustidan bitta lak tursa, aka vabshe o'tar bo'ladi. Shunday akajon. Endi bizlar terganmiz, bizlar tergan joyimizga masalan lak yo'q. Shunday o'z holiga, jivoy holatga terilgan. Bir yil oldin terilgan holati bu. Bizda masalan yuvganimiz yo'q yoki ustini yopganimiz yo'q. Ishlayapti, shutish turibdi bu narsa. Bizlar endi profilga qotirdik. Endi arada ochiq joylari bor. Masalan, rang o'zgargan paytda, masalan, klientning xohishiga qarab o'zgargan paytda o'shandan bitta-bitta detal olib, bu aralarni alishtirib turamiz bizlar. Endi masalan bu shokolad rang nimasiga chiqadi? Qizil. Maloshni yoki serichaga Mokriga ishlasak ham bo'ladi. Mana bu oq ranglarimiz, malloshni va sokilimiz bular. Adnotonilar hammasi 65 ming so'mdan, mana shunday. Dizaynda ishlanganlari 80 ming so'mdan chiqib o'radi aka. Shunday aka. Xudo xolasa aka, ustonovka qilingan joylarga bitta boraylik-a. Shunday aka jon. Bitta ko'rsak akalar bitta mazza qilsin-da. Shunday. Qanday bo'lsa ketdik. Azbek akamizni demak, qilgan ishlari haqida mana ko'rsatamiz, va'da bergandek. Azbek aka, to'liq ma'lumotlarni o'zingiz berib o'tasiz. Uyimizni qisniga vabshe joy qilsin deyapti mana. Mana do'stlar, ko'pchilik o'ylashlaringiz mumkin, qanaqa chiqadi, qanaqangi holatga keladi deb. Akalar, mana holati, mana. Bitta ko'rib o'zlaringiz baho beringizlar, mana. Azbeki, bu endi bu yerda labayni akajon, ikki xil rang svetdan foydalangan ekanmiz, ha? Ha, bu yerda seri bilan sokili, maloshni g'ishdan foydalanganmiz. Maloshni hamda mana seri. Ko'rib turganlaringizda, ha? Aha. Bu o'g'liga qo'ygani ustakalarimiz o'zlari kombinatsiya qilib tunika qo'ygan. Tunika. Mana tunikani ham rangini shu o'shanga o'xshatib yuboribdi. Shunday. Mana aka, svitlarni ham qanaqasidan qo'yib tashlagan mana. Bu ustalarimiz ideyasida endi. Ideyaga umuman gap yo'q. Ustalarimiz chotka ishlaydi. Yon tomoni, orqa tomoni mana ko'rib turganlaringiz. Darvozamizga bitta e'tibor beringlar. Qanaqangi holatga keltirib tashlagan akalarimiz. O'tta go'zal, o'ta ajoyib holatga kelgan mana. Aka, orqa tomoni endi mana derazalarimizda ham atkazlarga tunikadan foydalanganmiz. Shunday, bu endi atkazimizga tunikadan foydalanib, ustakalarimiz mana daje tunikamizni ham bosilmayotgan darajada ustanovka qilgan. Shaqirdab turgan emas tunikamiz. Keyin mana maloshni g'ishchamizga o'ttirish jarayoni. Mana ko'rasizmi? Chotka o'tirgan. Mana aka. Holatga e'tibor beraylik. Ustakalarimiz juda ajoyib ishlagan mana. Ishlab bergan. Mana do'stlar, ko'rib turganlaringiz. Tunikalarimizni ham chiroyli qilib qo'yibdi. Mana lataklarimiz. Demak, keyingi derazamizni holatiga e'tibor beramiz. Mana uzoqroqdan olaylik, yorqinroq ko'rinsin. Aka, umumiy orqa tomonimiz nechi kvadrat? Orqa tomonimizni aniq kvadratni bilmayman, lekin hovliga ofshi 225 kvadrat g'ishcha bizlardan olgan klientimiz. Demak, hozir uyning egalari bu yerda emasligi sababli biz telefon qildik, uyda hech kim yo'q dedi. Faqat orqa tomonini video qilyapmiz. Bitta o'zlaringiz baho berasizlar, kommentariyaga fikrlar yozib zakaz qilib tashlaymiz akalar. Endi aka, bu profilga yopishtirilganmi yoki yog'ochganmi? Bu nimamiz, ustakalarimiz buni rekaga yopishtirgan. Taglarini ham rekaga yopishtirilgan. Laklangan holati bu. Maloshimiz laklanmagan, lekin sokilimiz laklangan holati. Mana akalar. Umuman muammo yo'q. Mana do'stlar, jigarlar, hamma yo'q ajoyib. Mana hurmatli obunachilar, sizlarga ham shunaqangi ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran raqamlariga bemalol murojaat qilamiz. Sizlarning xizmatlaringizda Azbek akamiz bo'ladi. Azbek aka, so'l Telegram, WhatsApp hammasi bor-a, ekranda raqamlar. Ekranda raqamimizda hozircha Telegramimiz ishlab turibdi akajon. WhatsApp, xudo xolasa, qolganlarini ham qo'shamiz. Mana do'stlar, bemalol murojaat qilaveramiz, shunaqangi ishlarga sizlarga ham kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilaveramiz akalar. Azbek aka, xolmang endi. Shahardagi ishlari. Aha, mana ikkinchi ishimiz. Endi ustakalarimiz ketib qolishdi-da, mana
Uçta atkazlar koptu. Pıçır oyna. İndaki bu dvoyne var yani. Demek şopları mokır yöne indaki. Şunda ya kacan. Tamam otun bir bu siz. Niç kvadrat daha borat? Bölge 160 kvadrat kışça çıkarılgan. Havlumuz iç tarafı ge fakat. 160 kvadrat. Aha. İki kıl renklerimiz çıkan. Ustalarımız hazır bir partiye tüketip vaktinçe nima bugün? Üyüge yetişken. Daha önce regülümüz geçe olduk. Regül geçe yukarıya öldürüp taşadılar. Ha. Bana dostlar katırı yani yetkor bir relik. Ligirla, Bu profilge katırılgan variantı. Profilden katırılgan. Ha. Bana bu tamamını yetkor bir relik. Üsttekilerimiz mahırlıyı gel yok eken. Bu da acayip duyar. Bana dostlar. Regülge yani timirge katırıp taşıdılar. Aki, umumiy mana shu joyimizga nechkin ichida ustakilarimiz yakunlab tashadi. Endi bu yerda ishlash nimasi 10 kun ichida bo'ldi. 10 kun ichida yakunlab tashadi. Shunday. Mana aka. Surazika endi yuzi bu yerni yuzi laklangan holati bu. Prosta o'g'illari qolgan, yuzi laklangan. Laki bilan 10 kun ichida tugatgan. Bu o'g'oloklar qo'yiladi bu yerga. Shunday, bu yerga o'g'olok qo'yiladi yonlariga. Deraza eşiklerimizde atkosu kogan. Atkos bilan ugulları kogan. Atkos ugulları kaldı ve dostlar etibar veriyoruz. Bu tamamda kafil kogan. Sokulgen de kafil uzlarını hoşu bilen. Bana dostlar, barca tamamları uzlarını hoşları bilen. Ve yüze kısmı diye, üyünün içkarı kısmı diye, bana kurtulgen diye, havlu tamamı diye, tuğlu fasad ve plitkelerle koydular içkarı. Bak. İşleri yoktuğunu istekalımızda. Yok. Acayip ha? Acayip. Hatta oğlası yağmur korçsa yüzüge bu taş ki erimezden fakat rengi blisk bir durur hatta. Şimdi. Peki çerçeve için bir olmak. Rahmat. Güzel. Ustalardan razı mısınız? Abi bak da razı mısınız? Çerçeve mi? Aynen.